Ramazon oyi bu ehson va sahovat oyi azizlar. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom haqida aytadilarki, u zot o'zi juda ham karamlik, juda ham sahovatlik edilar, ammo Ramazon kirganda sahovatlari jo'sh urib ketar edi. Mana shu oyda biz ko'proq qilishimiz kerak, ayniqsa boy badavlat kimsalar o'zlarida ochlikni his qilyaptilar-da. Mana roza tutganda ochlik yomon bo'lar ekan. Birgina iftorlik bilan saharlikda orasidagina men bitta tushlikni tarqilyapman. Lekin ba'zi xonadonlar borki, haftalab go'sht yemaydigan, ularning ahvoli nima bo'lar ekan deb o'ylanish kerak. Mana shu oyda iloji boricha ehsonni joyiga, kambag'al, faqir, miskinga qilish kerak azizlar. Biz iltimos qildikki, iftorliklarni ham dabdaba as-asi qilinmaslik kerak. Aytaylik, yuzlab odamni chaqirib iftorlik qildirish kerak emas. Iftorlik savobini gapirdik, ammo buni eng zo'ri, eng yaxshisi o'sha kambag'alni uyiga kirgizish azizlar. Chunki bitta xonadon vakilini chaqirib mehmon qildingiz qayerda, ammo uyiga kirgisi butun oila yegani qayerda? Oilaga berish kerak, o'sha oilalar yesin, bola chaqasi bilan yesin. Siz biz o'ylashimiz kerakki, bitta oilani aytaylik, faqir oilasidagi bitta erkakning otasini iftorlikka chaqirdik. Shu odamda bir duosini olay deb. Lekin hech so'raganmisiz? O'sha odam ovqatini rohatlanib yeyaptimi-kin? Uyda bolasi ovqat yemagandan keyin ota sifatida aytaylik, qanday qilib yeydi u kirib olib? U yetgan narsasi bu o'tayotganda tomog'idan ming mushkul bilan o'tadi. Uyda kampiri kasal, uyda bolasi kasal, nabirasi kasal. Ba'zi birlari taomni ayni mana shu iftorlikda qo'yilgan shu taomni bolasiga ilinib turadi. Qani deb bo'lganda deb. Ha undan ko'ra o'shini uyiga kirgisi, u ham o'zi ham oilasi ham rohatlanib yedi. Qolaversa payg'ambarimiz alayhissalom dasturxon ziyofatlarini ichida eng yomoni qorni to'qdi, taklif qilib qorni ochdi, taklif qilinmagan ehson dedilar. Biz doim to'qini chaqiramiz. Shuning uchun buni imkon qadar o'sha faqir fuqarolarga, miskinlarga, yetim yesir, beva bechoralarga beraylik azizlar. Ana o'shinda biz ehsonni joyiga sarflagan bo'lamiz. Iftorlik qilish ekan deb dabdaba boshlikka o'tish kerak emas. Qolaversa hozir o'zi karantin holatida o'tkazilyapti. Xonadonda, oila davrasida o'tkazilish kerak. Iftorliklar mana shunday ixcham, ko'rkoronasiz o'tishlik kerak. Ammo eng yaxshi savobi uni yaxshisi o'sha xonadonga uyma-uy kirgizish azizlar. Bundan ortig'i bo'lmaydi. Biz buni tajribadan o'tkizdik. O'tgan yili. Ba'zi xonadonlarni boshliqlariga chaqirib, qo'llariga mana shunday odamlar borki, so'ray olmaydi, og'riyati bor. Vijdoni bor, so'ramaydi azizlar, och qolsa ham so'ramaydi. Ana o'shinaqalarni topib qo'liga berganingizda ularning ko'zidagi quvonch yoshi bo'ladi. Bola chaqasi bilan yeydi. Ular qilingan duosi mustajab bo'ladi. Ana shuning uchun imkon qadar ana o'shalarga qilmoqligimiz kerak bo'ladi azizlar.